Assalomu alaykum barchaga. Mana, Xudo xohlasa, navbatdagi ishlarimizdan tayyor bo'ldi. Temir stol, stullarimiz o'sha arendaga berishga, mahallalarga ishlatishga juda qulay. Taqlanadigan xontaxtali mana. Metallar qalin metalldan ishlatilgan. Bular лист lazerda yordamida kesib bukib tayyorlangan ochqichlari. Xo'p, bu klientimiz talablariga binoan latta materialdan tayyorlab berdik. Gullik variantda ko'rishingiz mumkin. Juda o'ziga yarasha chiroyli chiqdi bularimiz ham. Temirlarimiz 0.85 qalin стена da ishlatilgan. Taglari taxta faner, aylana kachak mana. Taxta faner, bolt eka, aylana kachak qilingan hamma yog'i. Xudo xohlasa, baquvvat ishlardan bo'lgan. Bu oltitaligimizni narxlari 1 million 300 ming so'mdan, vodiy bo'ylab доставка si ichida shu narxlarda. Oltitalik, sakkiztaliklari bor. Buni sakkiztalik qilib beriladigan bo'lsa, 1 million 600 ming so'mdan bo'ladi. 10talik qilinib beriladigan bo'lsa, 2 million so'mdan bo'ladi. Anaqa sifati boshqa o'zgarmaydi, Xudo xohlasa. Bunimiz mana lola fasonimiz. Bu ham o'sha arendaga berishga qulay. Taglari taxta faner, materiallari buniki моющий material mana. Bu ham xontaxtasi saqlanadi. Metallari qalin metalldan ishlangan. Bunimizni narxi 1 million 100 ming so'mdan chiqadi. Oltitaligi vodiy bo'ylab доставка si ichida, 10 kaplitning tepasiga hammasi. Sakkiztalik bo'ladigan bo'lsa, 1 million 400 ming so'mdan chiqadi bunimiz. Metallari qalin metalldan ishlatilgan. Bu 10talik bo'ladigan bo'lsa, bularimiz 1 million 700 ming so'mdan chiqadi. Stullarimiz donaga 115 ming so'mdan chiqadi. Cheklanmagan miqdorda yetkazib tayyorlab berilaveradi. Ko'rishingiz mumkin, сварка larigacha hamma yog'iga e'tibor berib quyilgan mana. Taglari taxta fanerga болтика qilingan. Materiali моющий material. И bizda ana rotan stol stullarimiz ham bor. Deko komfort hammasidan bor. Mana. Bu deko stulimiz 6 talik 2,5 million so'm, deko komfortimiz 6 talik 3,5 million so'm. Hammasi O'zbekiston bo'ylab доставка si kelishgan holatda dekolarimizga, deko komfortlarimizga qilib beriladi. Оптом olgan narxlarga mana ko'rishingiz mumkin. Bu ishlarimiz hozir Qashqadaryoga chiqib ketyapti. Rotan stolimiz. Operator, tezroq olib kelasiz bu yoqqa. Mana. To'qilishlari hamma yo'q, zich to'qilgan, Xudo xohlasa. Mana taklanishlari ham чёткий, Xudo xohlasa, uyaltirmaydigan. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar, cheklanmagan miqdorda yetkazib tayyorlab beramiz.